Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. 2024-yilda 2 million aholini tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Aholini kichik va o'rta biznesga keng jalb qilishga qaratilgan prezident qarori loyihasi ishlab chiqildi. Qaror loyihasida bir qator muhim jihatlar ko'zda tutilgan, jumladan 2024-yilda 2 million aholini tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha quyidagi tizimlar joriy etiladi. Aholi va tadbirkorlarni o'qitish, loyihalarni amalga oshirishga ko'maklashish va shu orqali oilaviy tadbirkor, mikrobiznes, kichik biznes, o'rta biznes zanjiri yo'lga qo'yiladi. Biznesni rivojlantirish banki, aksiyadorlik tijorat banki, tadbirkorlikni rivojlantirish kompaniyasi, aksiyadorlik jamiyati va boshqa hamkor tijorat banklaridan iborat yaxlit moliyaviy tizim asosida kichik va o'rta biznes loyihalari moliyaviy qo'llab-quvvatlanadi. O'zbekiston Respublikasi delegatsiyasi joriy yil 1-2 dekabr kunlari Dubay shahrida bo'lib o'tadigan Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishi to'g'risidagi Hadli konvensiyasi ishtirokchilarining 28-chi konferensiyasi doirasidagi iqlim o'zgarishlarga qarshi kurashish sohasidagi harakatlar bo'yicha jahon sammitida ishtirok etadi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, forum doirasida Markaziy Osiyo mintaqasi uchun eng o'tkir muammolardan biriga aylanib ulgurgan Orol dengizining qurishi oqibatida kelib chiqqan ekologik inqiroz ham kun tartibining asosiy mavzulardan biri bo'ladi. Qayd etilishicha, O'zbekiston Dubay shahrida bo'lib o'tadigan yig'ilishda milliy, mintaqaviy va global darajada iqlim o'zgarishiga qarshi kurashni kuchaytirish yuzasidan qator taklif va tashabbuslarni ilgari suradi. O'zbekistonda 2024-yildan boshlab kredit ajratishning barcha bosqichlari raqamlashtirilgan holda elektron platformalarda amalga oshiriladi. Bu haqda prezidentning tegishli qarori loyihasi e'lon qilindi. Hujjatga muvofiq davlat dasturlari doirasida ajratilayotgan kreditlardan samarali foydalanish, ularning o'z vaqtida qaytarilishini ta'minlash maqsadida 2024-yil 1-iyuldan boshlab kredit ajratishning barcha bosqichlari raqamlashtirilgan holda elektron platformalarda amalga oshiriladi. Kredit ta'minotlarini nazorat qilish, garovga olingan mulklarni taqiqdan to'liq yoki qisman chiqarish hamda almashtirish jarayonlari elektron platformalar orqali markazlashgan holda tashkil qilinadi. Zamonaviy axborot texnologiyalari yordamida mijozlar biznes rejalar asosida faoliyat yuritayotgani, pul oqimlari va boshqa ko'rsatkichlarini tahlil qilish orqali xatarlar oldindan aniqlanadi. Davlat dasturlari doirasida tuman, shahar va mahallalarga ajratiladigan kreditlar hajmi yuzaga kelgan muammoli kreditlar ulushidan kelib chiqib belgilanadi. O'zbekistonliklar mablag'larini asosan nimaga sarflamoqda degan savol ko'pchilikni qiziqtirishi tabiiy. O'zbekiston Markaziy banki 2023-yil 3-choragi uchun iste'mol kayfiyati sharhini e'lon qildi. Tadqiqotda respondentlarning daromadlari va xarajatlari, ularning jamg'armaga moyilligi, shuningdek kelajakdagi ehtiyojlari tahlil qilingan. Qayd etilishicha, 2023-yilning 3-choragida iste'mol kayfiyati indeksi 2022-yilning mos davriga nisbatan o'zgarishsiz shakllanib, 24.3 bandni tashkil etgan. Xabarga ko'ra, o'zbekistonliklarning aksariyat qismi mablag'larini ta'lim, uy-joy ta'miri, avtomobil, davolanish, uy-joy xaridi hamda maishiy texnika xaridiga sarflagan. Kelgusi oylarda respondentlarning 10.6% pul mablag'larini uy-joy ta'miriga, 15.3% ta'limga, 9.6% avtomobil xaridiga, 8.3% davolanishga, 7.6% ko'chmas mulkka, 8.3% to'yga sarflash niyatida. Endilikda tadbirkorlik subyektlariga ishsiz xotin-qizlarni ish bilan ta'minlaganlik uchun davlat grant ajratiladi. Bu haqda Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, xotin-qizlar bandligini ta'minlash, salomatligini mustahkamlash hamda ularni kasbga o'qitish faoliyati bilan bog'liq bitta ijtimoiy loyiha doirasida 20 nafargacha xotin-qizlarning doimiy bandligini ta'minlash maqsadida tadbirkorlik subyektlariga har bir nafar bandligi ta'minlanadigan ishsiz xotin-qiz uchun 3 million so'mdan oshmagan miqdorda oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash davlat maqsadli jamg'armasi mablag'lari hisobidan navbatdagi davlat granti ajratilishi e'lon qilinadi. Shu munosabat bilan mahallalarda markazlar faoliyati uchun navbatdagi davlat grantini olish istagida bo'lgan tadbirkorlik subyektlari 2023-yilning 25-noyabrga qadar
tegishli mahalla fuqarolar yig'inlariga loyiha takliflarini va hujjatlarini taqdim etishi mumkin. Rossiya bilan urushda qancha ukrainalik askar halok bo'lgani aytildi. AQSh rasmiylari Ukraina qurolli kuchlarining Rossiya bilan urushda yo'qotishlarini taxminan 190 ming askarga baholamoqda. Bu haqda Britaniyaning The Economist nashri xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, urushda kamida 70 ming ukrainalik askar halok bo'lgan, 120 mingga yaqin kishi jarohatlangan. Nashr bu ma'lumotlarni qayerdan olganiga esa aniqlik kiritmagan. Boshqa yo'qotishlar qatorida Ukrainada 4.8 millionga yaqin odam Rossiya hujumidan so'ng ishsiz qolgan. 2023 yil oktyabr oyida mamlakatdagi ishsizlik darajasi 2022 yil bahordagi 30%dan 18.4%ga tushdi. Biroq urushdan oldingi darajadan sezilarli yuqoriligicha qolmoqda deb yozadi nashr. Tadqiqotga ko'ra, ukrainalik ishchilarning 17% urush boshlangandan beri o'z kasbini o'zgartirgan. 100 minglab odamlar armiya safiga qo'shilgan. G'azo sektori shimolida Al-Ahli shifoxonasidan tashqari barcha tibbiyot muassasalari yoqilg'i va tibbiy buyumlar taqchilligi tufayli ishini to'xtatishga majbur bo'ldi. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkilotining gumanitar masalalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi xabar berdi. 13 noyabr holatiga ko'ra G'azo shahri va G'azo shimolidagi bir shifoxonadan tashqari barcha tibbiyot muassasalari elektr quvvati, tibbiy jihozlar, kislorod, oziq-ovqat va suv yetishmasligi sababli ishlamay qolgan. Ularning atrofi bombardimon qilinishi va janglar oqibatida vaziyat yanada og'irlashgan deyiladi bayonotda. Tashkilot ma'lumotlariga ko'ra, G'azo shahridagi Al-Ahli shifoxonasi bemorlarni qabul qila oladigan yagona tibbiy muassasa bo'lib qolmoqda. Bu yerga allaqachon 500 dan ortiq kishi joylashgan. Eslatib o'tamiz, 10 noyabr kuni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti G'azo sektoridagi 36 ta shifoxonadan 20 tasi ishlamay qolganini ma'lum qilgan edi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVID-19 pandemiyasining sabablarini tekshirishda davom etadi. Bu haqda tashkilot bosh direktori rivojlanayotgan xavfli patogenlar bo'yicha ekspertlarning ilmiy maslahat guruhi yig'ilishida ma'lum qildi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti COVID-19 pandemiyasining boshlanishini tushunish ustida ishlashni to'xtatmaydi, dedi direktor. Uning ta'kidlashicha, kasallikning dastlabki bosqichlarini chuqurroq tahlil qilish, virusning hayvonlardan odamlarga yuqishida Uxandagi Huanan bozorining rolini, shuningdek, infeksiya birinchi marta qayd etilgan laboratoriyalarda va boshqa joylarda biologik xavfsizlikning mumkin bo'lgan buzilishlari haqida qo'shimcha ma'lumot olish zarur. Bu tashkilot uchun ustuvor vazifa, chunki bu nafaqat kelajakdagi pandemiyaning oldini olishga yordam beradi, balki biz ushbu virusdan vafot etgan millionlab odamlar oldida qarzdormiz, dedi bosh direktor. SpaceX xodimlari ish paytida jarohatlanayotganlari sabab kompaniya direktori Elon Muskdan shikoyat qildi. Bu haqda Gazeta.ru nashri xabar berdi. Ularning so'zlariga ko'ra, xodimlar Muskning orzusi ushalishi, ya'ni tezroq Marsga uchib borib, u yerda koloniya tashkil qilish istagi sabab so'nggi 9 yilda 600 dan ortiq tan jarohati olish bilan bog'liq holat yuz bergan. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, ko'plab ishchilar jiddiy jarohat olgan yoki bir umrga nogiron bo'lib qolgan. Jumladan SpaceX kompaniyasining 100 dan ortiq xodimi kesilishlar yoki yaralardan aziyat chekkan. 29 ta holatda esa suyaklar singan yoki chiqib ketgan. 9 ta holatda bosh suyagi yorilgan. Bildirilishicha, xodimlarning tan jarohatiga Musk belgilangan muddatda vazifani bajarish uchun asosiy xavfsizlik talablarini e'tiborsiz qoldirayotgani sabab bo'lgan. Manbaning ma'lum qilishicha, SpaceX da ishchilar o'z xavfsizligi uchun javobgarlikni oladigan siyosat amal qiladi. Markaziy Osiyo davlatlari Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibiga transchegaraviy favqulodda vaziyatlar tahdidi bo'yicha ogohlantirish tizimini yaratish masalasida murojaat qildi. Murojaat Olmaota shahrida bo'lib o'tgan mintaqa davlatlari favqulodda vaziyatlar boshqarmalari rahbarlarining navbatdagi mintaqaviy forum yig'ilishida muhokama qilindi. Ushbu yig'ilishda raqamli xavfsizlik pasporti va interaktiv xarita, Qozog'iston Respublikasida xavflarning raqamli atlasi ishlab chiqilayotgan platforma misolida Markaziy Osiyo mamlakatlarida transchegaraviy xavflarning raqamli atlasini yaratish tashabbusi muhokama qilingan va ma'qullangan. Forumda Markaziy Osiyo davlatlari delegatsiyalari, tashkilot agentliklari, donorlar, xalqaro va nohukumat tashkilotlar vakillari ishtirok etgan.
Forum axborot va tajriba almashish, mintaqadagi vaziyatni muhokama qilish va iqlim o'zgarishi ta'sirining kuchayishi, iqtisodiy hamda ijtimoiy rivojlanishga jiddiy xavf tug'diruvchi ekstremal ob-havo va iqlim hodisalarining tez-tez sodir bo'lishi davridagi asosiy muammolarni aniqlash maqsadida chaqirilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.